O'z qilgan ishimizda Lyustra o'rnatish tekin. Nafislik uyg'unligi tasodif emas. Bu san'at. Did, mahorat va mukammal natija. Kutib oling, sahnada o'sha Hojiboyu, o'sha Aka, Tojiboy. Nima deyapsiz? Bekijon, manga jiddiylik yoqmayapti. Kel, Xudo bergan xarakterimizga ishga solaylik. Mayli, o'sha yo'nalishimiz xushchaqchaqlik bilan maza qilib tushuntirib beramiz. Bugungi klientimiz xonadonlari Shofirkon Denal. Mana, tomosha qiling. Buxoro, Navoiy, Qiziltepa, xizmat qilamiz har bir yerda. Накачивай потолок, firma, Oybek usta doim xizmatda. Menga qarang, akajon, opajonlar, натяжной потолок chi bir kun emas, bir kun kerak bo'ladi sizlarga. Men aniq bilaman. Shuning uchun удалить qilmasdan ana shu nomerlarni saqlanib qilib qo'ying. Jiddiy aytaman, ana shu nomerni saqlanib qiling, kerak bo'ladi. Yor birodarlaringizga. Yana bir aytgancha, eng yaqin odamlaringizdan bir ikki dona kishiga bir uzatib qo'ying, ulashing. Layk va подписка larni ayamang. Biza undan ham zo'r videolarni chiqaramiz.